Shul 21 Sherdor maktabi. Айтишник lar tayyorlaydigan maktab ekan. 26 kun. 26 kun kelib, bu yerda hammaniki, o'zingizniki ham necha o'tirganingiz ko'rinadi. Нулевой o'quvchilar, ertadan dars boshlanadi ekan. Iloji boricha ko'proq vaqt sarflash kerak, vaqt kelib, o'rganish kerak. Biz kelib bir kunda 20 soat. Nechta kompyuter bor общий? Minimum 20 soat deyiladi. 500 компьютер. 500 kompyuter. 500 ta bolani bemalol o'qitish bilan shug'ullanadi ekan. Hammasi shunday kompyuterxona boshidan oxirigacha. Dasturlash tizimini boshidan noldan to tugaguncha o'rgatadi. Xohlagan bo'sh paytlaring kelib shu dars jarayonidan boshlasalang bo'ladi. Mana bu игровой xonasi ekan. Qulf. Bekor vaqtlari. Bu tualetlar, hojatxona. Mana bu yoqda пожарный eshiklar. Lekin zo'r sharoitlar ekan baribir. 5 xona bo'lsa, 5 etaj bo'lsa, 5 etajdan faqat talabalar uchun joylar joylashtirilgan.